Bolalar mucize kutub yaşaydı. Yangi yilda esa g'aroyib sarguzashtlar, sovg'alar uning orzusi. Lekin ularning intiqib kutadigani shubhasiz prezident archasi, prezident nomidan oladigan sovg'alaridir. Farg'onada ham an'anaviy prezident archasi bayrami shodu xurramlikda o'tdi. Dastlab viloyat hokimi Xayrulla Bozorov ularning har biri qarshisiga kelib, prezident bobojonlari nomidan tabrikladi. Ular yuborgan sovg'alarni topshirdi. Yangi yil hammaga o'zi bilan quvonch olib kelishini kutadi hamma. Yangi yilda yangi ezgu niyatlar bilan boshlashini kutadi. Biz O'zbekistonimizda shunaqangi tadbirlar bo'ladi xolos. Boshqa chet ellarda bunaqangi tadbirlar, namoyishlar, prezident archasi, sovg'asi degan narsalar ko'rmaganman. Biz O'zbekistonimiz yagona menimcha. Bilasanmi, sehrli kompas hech qachon aldamaydi. Ulkan san'at saroyi bir lahzada ertaklar mamlakatiga aylandi. Bolalarning sevimli qahramonlari ularni ham jalb qilgan holda qiziq hangomalarni namoyish qildilar. Sovg'asiz qolib ketishlari mumkin. Prezidentimizga kattakon rahmat. Spektaklda Harry Potter, keyin o'sha Donoxon degan nimalar ertak qahramonlarni ko'rdim. Menga juda ham yoqdi. Ertaklar o'zi har doim yaxshilikka yetaklaydi va oxirida ezgulikka chorlaydi ham. Prezident e'tibori va e'zozi bolajonlar qalbidan chuqur o'rin oldi. Bu kun ularning har biri uchun unutilmas kun sifatida xotiralarda qoladi. Yana yangi yil kelishini, prezident archasini sog'inib yashaydilar.